Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Essalatu vesselamu ala rasulihi Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Aziz dindaşlar, mümin müslümanlar. Biz hazır quyida aytmoqchi bo'lgan 30 ta amalni o'zingizga singdirsangiz va mana shu amallarni hayotingizda mustahkam ushlab tursangiz, inshaalloh Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem'nin hulqları bilen hulqlangan bolasız. Zira Kur'an-ı Kerim'de Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin büyük hulq sahibi ikenleri quyidagicha madh etilgan. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve inneke le'ala hulqin azim. Elbette siz büyük hulq uzredirsiz. Kalem suresi 4-chi oyat. Alloh taoloning o'zi Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni xulqlarini buyuk xulq uzradirsiz deya ta'rif bermoqda. Mana shu ta'rifning o'zi bizga yetarliki, biz Rasululloh sallallohu alayhi va sallamdan o'rnak olishimiz kerak. Zero barchalarimiz musulmonmiz. Musulmonlarning yagona o'rnak oladigan zoti sharifi Rasulimiz alayhi salomdir. Ushbu buyuk xulq mu'min musulmonlar uchun o'rganishlari va hayotlariga tatbiq etishlari lozim bo'lgan go'zal o'rnak hisoblanadi. Ulamolar quyidagi odoblarga rioya qilib, ularni o'zining doimiy odatiga aylantirib olgan kishi Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning xulqlari bilan xulqlangan bo'ladi deganlar. Mana shu 30 ta odobni siz azizlarga hozir yetkazmoqlikni niyat qildik. İnşallah mana shu odoblarni siz hayotingizga tatbiq qilib, qalbingizga, o'zingizni xulqingizga singdiradigan bo'lsangiz, Rasulimiz alayhi assalomning xulqlari bilan, ya'ni Alloh taolo Qur'oni Karimda ta'riflagandek, buyuk xulq sohibining xulqlari bilan xulqlangan bo'lasiz. Demak, ushbu xulq, ya'ni odoblarning birinchisi, barcha yomon so'z va ishlardan tiyilish. Dar haqiqat Rasulimiz alayhissalom barcha yomon so'z va ishlardan tiyilganmilar. Demak, biz ulardan o'rnak olib, biz ham har qanday yomon so'zlar, xoh u so'kinish bo'lsin, xoh fahsh so'zlar bo'lsin, xoh g'ibat bo'lsin, xoh yolg'on bo'lsin, tilga taalluqli bo'lgan har qanday yomon so'zlardan tiyilish va yomon ishlardan tiyilishdir. Ikkinchi odob. Odamlar bilan muomala qilishda ovozni balandlatmaslik. Ya'ni odamlar bilan suhbatlashayotganda Rasululloh sallallohu alayhi va sallam hech qachon ovozlarini baland ko'tarmagan ekanlar. Bu narsani biz ham o'zimizga singdirishimiz kerak. Biz ijtimoiy hayotimizda boshqalar bilan suhbatlashganimizda kechirasiz-u, begona odam u yoqda tursin, hattoki o'z ota-onamizning ovozidan ovozimizni balandlatib yuboramiz ba'zida. Alloh taolo mana shu qilgan xatolarimizni, gunohlarimizni o'zi kechirgan bo'lsin. Bundan keyin ovozingizni ko'tarmagan holatda insonlar bilan muomala qiling. Zero bu Rasulimiz alayhi assalomning Alloh taolo tomonidan maqtalgan xulqning belgisidir. Uchinchisi, kechirimli bo'lish. Rasulimiz alayhi assalom har qanday holatda kechirimli bo'lganlar. Hattoki Makka va Mukarrama fath bo'lganda sevikli amakilari Hamza radhiyallohu anhu ni qotili bo'lmiş vahshiyni ham kechirganlar. Mana shu qotillikka sababchi bo'lgan Abu Sufyonning ayoli bo'lgan Hindni ham kechirganlar. Zero Rasulimiz alayhissalom amakilarini juda ham qattiq yaxshi ko'rar edilar. Hamza radhiyallohu anhu umrlari davomida Rasulimiz alayhissalomni har doim himoya qilib, har doim qo'llab-quvvatlab kelgan bahodir zot edilar. Lekin mana shu zotni qotillari bo'lgan vahshiy va Hindni Rasulimiz alayhissalom kechirganlar. Demak, biz ham u zot alayhissalomdan o'rnak olgan holatda hayotimizga kimdir zarar keltirgan bo'lsa, u insonni jazolash imkonimiz bo'la turib kechirib yuborsak, bu fazilat ekan albatta. Demak, kechirimli bo'lish ham Rasulimiz alayhissalomning xulqlaridan. 4-chi xulq. Zimmadagi vazifani bajarishda sustkashlik qilmaslik. Bundan ko'rinib turibdiki, zimmangizga qandaydir vazifa, ya'ni mas'uliyat yuklatilgan bo'lsa, uni sustkashlik qilmagan holatda, sidqi dildan bajarsak,
bu ham go'zal xulq sohibining xulqlaridan biri bo'lar ekan. 5-odob. Ko'p kulishdan saqlanish. Ayniqsa bugungi kunda bu narsa juda ham avj olib ketmoqda. Bugun insonlar kulgidan o'zini to'xtata olmaydi. Har qayerda kulgi. To'g'ri, xursandchilik, xush kayfiyatlik yaxshi narsa, lekin bu ham me'yorda bo'lgani yaxshi. Biz ba'zi hollarda bu narsani me'yordan o'tkazib yuboramiz. Lekin bir narsani esimizdan chiqarmaylikki, Rasulimiz alayhi salomning o'zlari, agar sizlar men bilgan narsalarni bilganingizda edi, kam kulib, ko'p yig'lagan bo'lar edingiz deganlar. Bu gapni Rasulimiz alayhi salom bejiz gapirmaganlar. Demak, ko'p kulish ham insonga ziyon keltirar ekan. Rasulimiz alayhi salom ko'p kulgidan saqlanganlar. Kulganda ham xaholab, og'zini katta ochib kulish bu juda ham odobsizlik sanaladi. Hattoki bunday kulgi insonning tahoratini ketkizishi haqida ham faqihlarimiz o'z kitoblarida yozib o'tganlar. 6-xulq. Ehtiyojmandlarning hojatlarini ravo qilishni ortga surmaslik. Demak, kimda imkoniyat bo'ladigan bo'lsa, ehtiyojmand bo'lgan odamlarning hojatini ravo qilish kerak bo'ladi. Aslida ehtiyojmandlarning hojatini ravo qilishdan ko'ra lazzatli narsa yo'qdir. Agar siz o'zingizda ham sinab ko'rgan bo'lsangiz, biron bir ehtiyojmandga qandaydir yordam qilsangiz, mana shu yordam qilganingizdan keyin ehtiyojmand bo'lgan insondan ko'ra o'zingiz ko'proq quvonib ketasiz. Ha, bu insonning tabiatida bor. Alloh taolo o'z rahmatidan, o'z mehridan insonga bergan. Mana shu mehrni ishlatib ehtiyojmandlarga yordam bersangiz, ham o'zingiz quvonasiz, ham Alloh taolo sizga juda katta ajrlar bilan mukofotlaydi va ehtiyojmand inson ham xursand bo'ladi. Bu ham Rasulimiz alayhissalomning xulqlaridan ekan. 7-xulq. Ahli oilasiga uy ishlarida ko'maklashish. Bu ham Rasulimiz alayhissalomning xulqlaridan edi. Demak, biz ham ahli oilamizga uy ishlarida, uy yumushlarida ko'maklashsak, maqsadga muvofiq va go'zal xulq sohibining xulqlari bilan xulqlangan bo'lar ekanmiz. 8-xulq. Hayitlarda, to'ylarda eng yaxshi kiyimlarni kiyish. Bu ham Rasulimiz alayhissalomning xulqlari. Aslida musulmon inson eng yaxshi, eng pokiza kiyimlarni kiyib yurgani ma'qul. Marhum Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlarining bir gaplari bor. Musulmon insonning yuzidagi holi kabi ko'rinib turishi kerak. Ya'ni yuzni bezatadigan eng asosiy bo'lgan nuqta bu yuzdagi holdir. Ha, musulmon inson jamiyatda, boshqa insonlarning ichida insonning yuzidagi holi kabi ajralib turishi kerak. Bu albatta kiyim kiyishdan tashqari xulqi, odobi bilan mana shunday holatda bo'ladi. Albatta insonning qalbidagi xulq, odob pokiza bo'lsa, odob go'zal bo'lsa, albatta uning ustidagi kiyimi ham go'zal bo'ladi. Mana shu odobni ham o'zimizga singdirib olishimiz kerak bo'ladi. 9-xulq. Oz taom bilan kifoyalanish. Ya'ni ko'p taom yemaslik. Rasulimiz alayhissalom hech qachon ko'p taom yeyishga targ'ib qilmaganlar. Hattoki ularning bir hadislari borki, inson oshqozonini 3 qismga bo'lish kerak. Bir qismda taom, bir qismda suv bo'lish kerak, 3-chi qism bo'sh qolish kerak. Demak, inson taomlanayotganda albatta o'ta to'yadigan darajada, to'yib ketadigan darajada taomlanish kerak emas. To'yishiga oz qolganda taomlanishni to'xtatish kerak. Bu insonning ham sog'lig'iga foyda, ham isrofni oldini oladi, ham go'zal xulq sohibining xulqi bilan xulqlangan bo'ladi. Bu juda ham katta fazilatdir. Bugungi kunda to'y tomoshalarda, tadbirlarda insonlar bir emas, bir necha taomlarni bir-biriga ulab iste'mol qiladigan bo'lib ketgan. Aslida birinchi taomning o'zida oshqozon to'li bo'ladi, ya'ni to'ygan bo'ladi inson. Ammo keyingi taom ikkinchisi keladi, uchinchisi keladi, to'rtinchi desertlari keladi. Bu narsani endi kamaytirib Rasulimiz alayhissalomning xulqlaridan o'rnak olgan holatda, demak, oz taom bilan kifoyalanishni ham o'rganishimiz kerak bo'ladi. 10-odob. Ortiqcha maqtovlarga rozi bo'lmaslik. Rasulimiz alayhissalom hech qachon ortiqcha maqtovlarni xush ko'rmaganlar. Siz ham birov sizni ortiqcha maqtaydigan bo'lsa, bunga hech qachon ro'yxushlik bildirmang. Ortiqcha maqtov insonni kibrga olib ketadi.
Albatta kibir insonga zararli bo'lgan illatdir. Ya'ni qalb kasalligidir. Kibir dinimizda qoralangandir. Shuning uchun hech qachon ortiqcha maqtovga rozi bo'lmaylik. 11-chi odob: birovga aziyat berishi mumkin bo'lgan so'zlarni hazillashib ham aytmaslik. Demak, insonni qalbiga tegib qolishi mumkin, qalbiga azor berib qolishi mumkin bo'lgan so'zlar bor. Hattoki hazillashgan holatda ham bunday so'zlarni aytmaslik kerak. Birinchidan, bu insonlar o'rtasidagi munosabatni buzadigan narsa. Agar siz birovni qalbiga azor berib qo'yadigan bo'lsangiz, u inson ham sizga nisbatan bir xusumat paydo bo'lishi mumkin. Mana shu narsadan ehtiyot bo'lish kerak. Insonlar bir-biri bilan so'zlashayotganda nihoyatda ehtiyot bo'lish kerak. Uni qalbiga tegadigan gaplardan yiroq yurish kerak. Suhbatdoshingizni qalbiga tegadigan gaplardan yiroq yurishingiz kerak. Bu ham juda ham kerakli bo'lgan odob, kerakli bo'lgan xulqdir. Bugungi kunda ayniqsa bu narsani o'zingizga mustahkam dasturul amal qilib olishingiz kerak. 12-chi xulq: do'stlarning birortasiga ham yomon ko'z bilan qaramaslik. Bu ham juda ham kerak bo'lgan odobdir. Ya'ni do'stingizga yomon ko'z bilan, hasad bilan yoki boshqa bir yomon niyat bilan qarashlik, bu juda ham noto'g'ri ish bo'ladi. Shuning uchun bu narsadan ham tiyilishingiz kerak bo'ladi. 13-chisi shirin so'zli bo'lish. Rasulimiz alayhissalom sahobalarga shirin so'zli bo'lganlar. Hattoki Alloh taolo Rasulimiz alayhissalomga: "Agar siz dag'al va qo'pol bo'lganingizda, albatta atrofingizdan odamlar ketib qolgan bo'lar edi" degan ma'noda xitob ham qilgan. Demak, Rasulimiz alayhissalom shirin so'z va yumshoqlik bilan muomala qilganlar va mana shunga targ'ib qilganlar. Musulmonlar ham boshqalarga nisbatan shirin so'zli va yumshoqlik bilan muomala qilishi maqsadga muvofiqdir. 14-chi xulq: faqat rost gapni gapirish. Albatta, yolg'onchilik insonning zarariga ishlaydigan illatdir. Hech qachon yolg'on gapirmang. Yolg'ondan har doim yiroq bo'lishingiz kerak. Albatta, istisno tariqasida ba'zi yolg'onlarga ruxsat berilgan. Bu ham insonlarning o'rtasini mustahkamlash maqsadida qilingan yolg'on yoki er-xotinning o'rtasini saqlab qolish, ya'ni oilasini saqlab qolish maqsadida qilingan yolg'on bo'lsa, bundan mustasno. Lekin boshqa o'zini manfaati uchun ishlatiladigan har qanday yolg'on, u manfaatga emas, qaytanga o'sha insonning zarariga ishlaydi. Albatta, dinimizda yolg'onchilik qoralangan amaldir. Bu narsadan juda ham ehtiyot bo'lish kerak bo'ladi. 15-chi xulq: insonlarga ham, boshqa hayvonlarga ham rahim shafqatli bo'lish. Mu'min musulmon inson rahim shafqatli bo'lish kerak. Boshqalarga nisbatan berahimlik bo'lish, bu yaxshi emas. Insonlarga, hattoki hayvonlarga ham rahimli bo'lish kerak. Rasulimiz alayhissalom ham mana shunday xulq bilan xulqlangan zot edilar. Biz u zot alayhissalomdan o'rnak olsak, maqsadga muvofiq bo'ladi. 16-chi xulq: baxillik qilmaslik. Ya'ni insonning qo'lida moli bo'la turib, birovga berishdan yoki bir ehtiyojmand insonga yordam qilishdan o'zini tiyib yuradi, ya'ni baxil bo'ladi. Bu juda ham yomon odatdir. Qo'li ochiq, saxiy bo'lish kerak inson. Rasulimiz alayhissalom saxiylikda, ayniqsa Ramazon kunlarida shamoldan ham tez edilar. Ya'ni saxovat pesha edilar. Hammaga yordam berib yurganlar. Biz ham u zot alayhissalomdan o'rnak olib, baxillik emas, saxiylikni o'zimizga odat qilib olsak, maqsadga muvofiq bo'ladi. 17-chi xulq: tungi uyquda erta yotib, erta turish. Bu ham biz musulmonlarning ham sog'lig'imizga, ham ishimizning barakali bo'lishiga, ham go'zal xulq sohibining xulqi bilan xulqlanishimiz uchun kerak bo'lgan amaldir. Buni albatta o'zimizga singdiraylik. Ya'ni erta yotib, vaqtli turaylik. Zero Rasulimiz alayhissalom sahar turinglar, baraka sahardadir deganlar. Haqiqatda ertalab vaqtli turib, biron bir ishni, biron bir yumushni qilsangiz, kuni bilan qilishingiz kerak bo'lgan yumushni qisqa muddat ichida bitirib qo'yasiz. Bu narsa menimcha hammada bo'lgan bo'lsa kerak. Agar kimdirda hali bu narsani sezmagan bo'lsa, vaqtli turib, biron bir yumushni qilsin. Demak, erta yotib, erta turishlikni mo'min musulmon inson o'ziga odat qilib olishi kerak. 18-chi xulq:
jamoat namoziga kechikmaslik. Albatta bu erkaklarga taalluqlidir. Erkaklar jamoat namoziga kechikmasdan o'z vaqtida borib namoz o'qiydigan bo'lsa, albatta juda ham ko'p ajrlar bilan, ko'p mukofotlar bilan mukofotlanadi. Islom dinimiz erkaklarning jamoat bilan namoz o'qishiga targ'ib qilgan. Zero yolg'iz uyda o'qilgan namozdan jamoatda o'qilgan namozning savobi 27 barobar ko'pdir. Mana shu 27 barobar ko'p bo'lgan savobdan quruq qolmaslik uchun imkon qadar vaziyatga qarab erkaklarimiz jamoat namoziga shoshilishi kerak. Ayniqsa bomdod va xufton namozlarini jamoat bilan o'qishlik maqsadga muvofiqdir. To'g'ri, kunduzi ba'zilarimiz ishxonada bo'lamiz, imkon bo'lmaydi, yo'lda bo'lamiz, tijoratda bo'lamiz. Lekin bomdod namozi bilan xufton namozini imkon qadar jamoat bilan o'qishlik kerak. Sababi xufton namozini jamoat bilan o'qigan insonga Alloh taolo tunning yarmigacha ibodat qilish savobini berar ekan. Bomdod namozini ham jamoat bilan o'qsa, tunning qolgan yarmini ham ibodat bilan o'tkazganining savobini olar ekan. Demak, ham bomdod ham xuftonni jamoat bilan o'qigan inson tuni bilan ibodat qilib chiqqanining savobiga erishar ekan. Bu juda ham katta, bu juda ham ulug' savobdir. Shuning uchun jamoat namozini vaqtida o'qishlikka shoshilishlik kerak bo'ladi. 19-chi xulq: g'azablanmaslik. G'azabi kelgan paytda a'uzu billahi minash shaytonir rojim deyish. Demak, musulmon inson g'azabdan o'zini tiyish kerak. G'azab insonning zarariga ishlaydigan narsadir. Jahl chiqsa aql ketadi degan gapni xalqimiz bejiz aytmaydi. Haqiqatda g'azablangan inson juda ham ko'p xatolarga yo'l qo'yishi mumkin. Chunki u insonni shayton yo'ldan uradi. Shaytondan himoyalanish uchun esa a'uzu billahi minash shaytonir rojim desa, shayton qochadi va g'azab bosiladi. Demak, g'azablanmaslikni ham musulmon inson o'ziga odat qilib olishi kerak bo'ladi. 20-chi xulq: ko'p gapirishdan tiyilish. Albatta Rasulimiz alayhissalom ko'p gapirishdan tiyilib yurganlar. Gapirganlarida eng kerakli gaplarni, eng foydali gaplarni gapirganlar. Boshqa bekorchi gaplardan, bekorchi narsalardan o'zlarini tiyganlar. Bugungi kunda biz musulmonlar ham ortiqcha gaplardan, kerakmas bo'lgan bekorchi gaplardan o'zimizni tiyishimiz kerak bo'ladi. Gapirsak, oz gapiraylik va kerakli gapni, insonning hayoti uchun, insonning kelajagi uchun foydali bo'lgan gaplarni gapirishimiz kerak. Insonga mutlaqo foydasi tegmaydigan gaplarni imkon qadar gapirmaylik. Bu Rasulimiz alayhissalomning xulqlaridandir. 21-chi xulq: Qur'oni Karimni tushunib, tadabbur bilan qiroat qilish va o'zgalarning tilovatlarini ham tinglab yurish. Albatta, Qur'on bu fazilatdir. Qur'onni doimiy tinglab yurishlik ham fazilatdir. Endi Qur'oni Karimni tushunib, tadabbur bilan qiroat qiladigan inson albatta qalbi har doim Alloh taolo bilan bog'langan bo'ladi. Zero agar Alloh taolo bilan suhbatlashgingiz kelsa, Qur'on o'qingiz deyilgan. Alloh taolo bilan qalban bog'lanmoqchi bo'lsangiz, Qur'on tilovatini tadabbur bilan qiroat qiling. Bu ham Rasulimiz alayhissalomning xulqlaridandir. 22-chi xulq: doimo xushbo'yliklarni ishlatib yurish. Rasulimiz alayhissalom demak xushbo'yliklarni xush ko'rganlar. Aslida Rasulimiz alayhissalomning o'zlaridan xushbo'y, tarovat, xushbo'y hid anqib turgan. Hattoki u zot alayhissalom terlaganlarida sahobalar terlardan tushgan tomchilarni idishga yig'ib xushbo'y atirlar tayyorlagan ekanlar. Demak, musulmon insondan har doim xushbo'y ifor taralib turish kerak. 23-chi xulq: doimo misvok ishlatib yurish. Albatta Rasulimiz alayhissalom misvok ishlatishga targ'ib qilganlar. Misvok ishlatib yurish bu avvalo tishlarimizning salomatligi uchun va Rasulimiz alayhissalomning xulqlari bilan xulqlanishlik uchun va jamiyatda insonlar ichida yurganimizda og'zimizdan badbo'y hid taralmaslik uchun kerak bo'lgan vositadir. Bugungi kunda misvokning zamonaviy ko'rinishlari sifatida tish pastalarini ham misol keltirsak bo'ladi. Albatta, tish pastalari ham yuqorida aytganimizdek tishlarimizning salomatligiga va og'zimizdan badbo'y chiqmasligiga sababchi bo'ladigan vositalardir. Albatta, mana shu vositalardan foydalanib yurish musulmon insonning vazifasidir. 24-chi xulq: shijoatli bo'lish, o'zining zarariga bo'lsa ham haqni gapirish.
Rasulimiz alayhissalom har doim shijoatli bo'lganlar va har doim haqni gapirganlar. Bugungi kunda musulmon inson ham shijoatli bo'lish kerak va o'zimizning zararimizga bo'lsa ham haqni gapirishni o'rganishimiz kerak. Albatta bu zararning miqdori bor. Agar o'ta katta zarar keltiradigan bo'lsa, oilamizga, hattoki jonimizga talofat keltiradigan bo'lsa, islom dini bu holatda gapirishlikni tavsiya qilmaydi. Ammo ba'zi haq narsalar borki, albatta bu narsani gapirish kerak. Bu hattoki zararga ishlasa ham. Rasulimiz alayhissalom mana shunday xulq bilan xulqlanganlar. 25-xulq. Insonlarning nasihatlarini qabul qilish. Ya'ni boshqalar nasihat qiladigan bo'lsa, agar u to'g'ri bo'ladigan bo'lsa, shariatga muvofiq bo'ladigan bo'lsa, albatta u nasihatni qabul qilish kerak. U xoh kichik bo'lsin, xoh katta bo'lsin, nasihat agar insonning hayotiga manfaatli bo'ladigan bo'lsa, kimdan bo'lishidan qat'i nazar, uni qabul qilgan yaxshidir. 26-xulq, ayollari va farzandlari o'rtasida adolat bilan ish yuritish. Bu ayniqsa bugungi kunda erkaklarimizga taalluqli bo'lgan xulqdir. Ayolimiz va farzandlarimiz o'rtasida adolatli bo'laylik. Agar adolatsizlikni oilamizga ko'rsatadigan bo'lsak, farzandlarimiz mana shundan o'rnak oladi. Avvalo erkak kishi birinchi o'rinda oilasiga ibrat bo'lish kerak. Chunki tug'ilib, yetilib kelayotgan farzandlar kimga qarab tarbiya oladi? Avvalo ota-onasiga. Shuning uchun erkak kishi ayollari va farzandlari o'rtasida adolatli bo'lib, oilada adolat hukmron bo'ladigan bo'lsa, mana shu oilaning farzandlari ham adolatli, adil farzand bo'lib yetishadi. Hattoki bu oila mustahkam bo'ladi. 27-xulq, insonlarning aziyatlariga sabrli bo'lish. Biron bir musibat va aziyat yetadigan bo'lsa, Rasulimiz alayhissalom sabrli bo'lishni har doim targ'ib qilganlar. Biz musulmonlar ham musibat va aziyatlarga sabrli bo'lishni o'rganishimiz kerak. Zero sabr bu juda ham katta narsadir. Har bir musulmon sabrli bo'lish, sabrni o'ziga singdirib olishi juda ham muhimdir. 28-xulq, o'zi uchun yaxshi ko'rgan narsani boshqalarga ham bo'lishni yaxshi ko'rish. Ya'ni Rasulimiz alayhissalom o'zlari yaxshi ko'rgan narsani boshqalarga har doim bo'lishganlar. Biz ham sahiy bo'lib, o'zimiz uchun kerakli bo'lgan, yaxshi ko'rgan biron bir buyum yoki biron bir narsani boshqalarga ham bo'lishsak maqsadga muvofiq bo'ladi. 29-chi salomni ko'paytirish. Salom tinchlik degani. Insonlarga senga tinchlik tilayman deb salom berish bu naqadar katta fazilatdir. Musulmon inson har doim boshqa insonni ko'rganda assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh desa, bu sizga tinchlik va Alloh taoloning rahmatini, barakasini tilayman deydi. Bu narsani eshitgan narigi musulmon va alaykum assalom va rahmatullohi va barakotuh desa, sizga ham tinchlik, Allohning rahmati va barakasini tilayman deb alik oladi. Bu ikki inson o'rtasidagi naqadar go'zal muomiladir. Bunday muomila boshqa hech qaysi dinda yo'qdir. Albatta bu islom dinida bordir. Bu musulmonlarning o'rtasiga iliqlik, yaqinlik baxshida qiladigan go'zal jumlalardir. Albatta salomni ham ko'paytirish kerak. Rasulimiz alayhissalom salomni juda ham yaxshi ko'rardilar. Hattoki sahobalardan avval salom berardilar. Hech qaysi sahoba ulgura olmasdiki Rasulimiz alayhissalomdan avval u zot alayhissalomga salom berishga. Har doim Rasulimiz alayhissalom birinchi bo'lib salom berardilar. Bu ham Rasulimiz alayhissalomning xulqlaridandir. 30-xulq, kiyimlari va soch-soqollarini doimo orasida tutish. Bu ham bugungi kunda har bir mu'min musulmon uchun kerakli bo'lgan xulqdir. Soqolimizni patalay qilib har qayoqqa yoyilgan holatda tutadigan bo'lsak, kiyimlarimiz ham alg'ov dalg'ov bo'ladigan bo'lsa, bu musulmon insonga to'g'ri kelmaydi. Hattoki Rasulimiz alayhissalomning oldilariga soqollari ortiqcha o'sib ketgan, kiyimlari palapartish, sochlari o'sib ketgan bir inson kelganda, bu insonni soch-soqoliga qarab qo'yinglar deb buyurgan ekanlar. Bu narsani Rasulimiz alayhissalom yoqlamagan ekanlar. Demak, musulmon inson soqollarini tekislagan holatda, sochlarini chiroyli holatda, kiyimlarini pokiza ushlagan holatda yursa, nur ustiga a'lo nur bo'lar ekan. Albatta Rasulimiz alayhissalomning xulqlarini sanab sanog'iga yeta olmaymiz. Ammo bugun siz azizlarga faqatgina 30 ta xulqlardan misol keltirdik. Mana shu 30 ta xulqni ham o'zimizga singdirib olsak,
Bu juda ham katta fazilat bo'ladi. Bu insonni tubdan o'zgartirib yuboradigan xulqlardir. Albatta bu xulqlarni har doim o'zimizga dasturul amal qilib olsak maqsadga muvofiq bo'ladi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning xulqlarini o'rganib, ularni hayotimizga tatbiq qilib yashash baxtiga Alloh taolo barchalarimizni muvaffaq qilsin. Va sallallohu taolo ala xayri xalqihi Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in bi rahmatika ya arhamar rahimin. Vassalamu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.